Deydiler ki seni ko'rganda ko'zlarimda yonar jonli o't. O'sha o'tning yolqinlarida sendan o'zga bor narsa unut. Mudom dilga sodiq ko'zlarim. Haqiqatni ko'mish qiyin. Ko'zlarimda qonimda kezgan o'sha sevinch, o'sha olov sen. Mayli, o'zing mendan uzoqda. Lekin dilning o'ti bo'lib qol. Mening kuyim emas tuzoqda. Sher kerakmi? Jon kerakmi? Ol. Ajinmayman. Seni sevib o'tgan kunimga ajinmayman. Sende bedor bo'lgan tunimga sen meni Sen ham qolgan umrimda asragayman sevging kumim abgor dilimga